Assalomu alaykum, hurmatli Tohir Bag'dod televideniyasining qadrdon muxlislari. Sarvarbek Haydarovni taklif qilganmiz. Odam o'zini kimgadir o'xshatar. Yahyobek Mo'minovni bir hamnafas havasim keladi. Yana ham ustozimga havasim keladi. Men sevgan qiz o'zga uyga kelin bo'lib. San'atkorni taklif qilsa-yu, u inson birovni qo'shig'ini fonograma qilib ijro etaversa, yoqimli ishtaha sahifamiz ham bor. Kartoshkani qo'g'irib olamizmi? Juda ko'p san'atkorlarimiz: Nuriddin Haydarov, Oxunjon Madaliyev. Bilmam sizni bilshalar ham suymagandi. Ana endi esa yalpizlar hididan mas bo'lar olam. Ovqatga qanchalik epchiligingizni sinab ham ko'rdik. Teletomoshabinlarga tilaklarimiz